Men mikrofonni gruppamizdagi eng mahmadona qizga beraman. G'ayratam, siz yaxshi-yu, biz yomon. Mikrofonni darsga kechikib keladigan qizga beraman. Men o'zimni sevaman, menga o'zim yoqadi. Man hozir mikrofonni piyoz to'g'rab, lekin o'zi yig'lamaydi, hammani yig'latadigan qizimizga beraman. Ana endi yig'la. Mikrofonni kurs davomida eng ko'p narsa pishirgan qizga beraman. Qaynonajon, qaynona, kulishingizdan aylanay. Va mikrofonni gruppamizdagi eng yuzli qizga beraman. Стройная и симпатичная. Men mikrofonni kursga kelib pazanda bo'lib ketgan qizga beraman. Buni o'zim pishirganman. Qo'lim shirin. Pazandaman. Man mikrofonni guruhimizdagi eng intizomli qizga beraman. Quralay, ko'zi quralay, hali rosa beraman dodingni. Men mikrofonni gruppamizdagi tangamaga beraman. Men mikrofonni Elbros.